Ha, bu 3-4 kundan beri og'zing qulog'ingda. Kim bilan yozishyapman, bilasanmi? Kim? Rizayeva. Munismi? Ha, ya. Singlisi. Voy, qaraymi senga yozmaydi, ha? Voy, mana, sen tushunmaysan, ko'rgin, ha? E, o'zini profilidan yozibdi, qara. Sog' bo'lasanlar, soqirboshlar, xayr. Yoz, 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 yoz. Voy! Voy! Jonim deb yozdi, qara. Voy, yo'g'i. Ha, mana. Voy, nima bilan gaplashadi bu? Ha, bu красавчик -ku, qara turishlarini. Mani qalbimni sevadi u. Voy, dod. Xayr. Baxtli bo'linglar. Mana bu Amirsoyga borgandagi rasmi. Bu rasmni chizayotgandagisi. Har kuni kechqurun yugurishga chiqadi, menga tashadi. Mana bu yerda to'yga ketayotganini tashadi. Bunisi bo'lsa chet elda. Mana shuni yaqinlashtirib ko'ring. Mumkin emas, kelin bola bo'ladi, voy. O'zi ham galereyasiga hamma rasm tashlaganmi? Tinmay yozyapti, o'rta. Chet eldan kelishi bilan сразу ko'rishamiz. Qiz mayli, lekin opachasini xarakteri shunaqa og'ir. Ertaga yo'q deb qolsa-chi? Va rostdan ham, ha. Mana shuni harakatini qiling. Давай, hal qilgan mana. Shuncha rasm qayerdan topdi, he? Oylab yig'dim o'zi ham. Lekin yomon yeyapti borib. Hey, aka, sizga bye bye bo'pti, пока. Xafa bo'lib gaplashamiz, balki yana ko'rishamiz. Besh oling, boriga baraka. Assalomu alaykum. Rasmga tushmoqchimidingiz? Yo'q, siz bilan ne rasmga tushaman? Kuyovingiz mani tanib oling. Bojam qallar? Qanaqa kuyov, qanaqa boja, nima deyapsiz? Karima yetmadilarmi deymanda. Uyalgan bo'lsalar kerak, mayli necha. G'alatiroq ekansiz. Nimaga g'alati bo'laman, ha? Sizdan iltimos, sevgimizga xalaqit qilmang, xo'p? Men sizni eshitganman, xarakteringizni neto'g'ri. Ha, xo'p. Bo'ldi, antga. O'ting, Bojam iltimos. nomerini aytib yuboring shunda. Siz xalaqit beryapsiz. Voy. Baraka topsin o'rtoq, o'zi yemagan shokoladdan chiqarib yuboribdi-yu. Bungacha bitta kofe bo'lsa zo'r ketadi-yu. Bo'l, hozir olib kelaman. Topib kelasan, e'tibor qimmatdan chiqarib yuborsin, voy. Gulni doddasidan tanlabdi, lekin baraka topsin shu o'rtog'imni deb ancha qiz gulli bo'lib oldi-da. Voy, telefon qilaman deyapti. Oyim bilan o'tiribman deb. Endi rasm so'rayapti. Shunchasini amalagansan, buni ham o'xshat. Qayerdadir bordi oyisi bilan tushgan rasmi. Hozir qaraychi. Ishqilib ertaga oyisini oldiga borolmasa bo'ldi. Ehtiyot bo'ling, qaynopam, bitta qoqib qo'ying. Uf, yana sizmi? Agar ish bo'lmasa, mana shuni onajonimga berib qo'ya olmaysizmi? Ey, qanaqa onajon, qanaqa onajon? Sizni onangiz, mani qaynonam. Voy, men bu gulingni olginda sur bo'tdan. Bekor Tushundingmi? xos, bekor xos. Ertaga singlingizni oq ko'ylakda olib chiqib ketayotgan paytimda afsuslanasiz bu gaplaringizga. Давай, давай, bor, bor. Lekin men gulni bermay ketmayman, ona. Ey ona! Voy, nima qilyapsiz siz? Boring, chiqing. Xo'p, Ha, настроение yo'q. Kelin bola yaxshimi? Bo'lmayapti. Ne, hammasi yaxshi ketyapti-yu. San qayerdan bilasan? Sen og'zing ko'pir maqtanib yuribsan-ku. Ay, tanishganimizdan beri ko'rishaylik desam, har xil bahona qiladimi, problemalar chiqib qoladi. Ay, to'xtataman. 5-6 kun to'xtatmay tur. 5-6 kunda nima hal bo'ladi? U chechakagini. E, nima qilib bo'lsang, sevging uchun kurashgin. Kurashmayman. Borlaring yo'qol hammang. Hozir kurashasan. Va bolalar sevgisi uchun kurashing deb yozdi. Va, ana. Kurashish kerak, o'rtoq. До конца. Tushundingmi? Bu qiz bilan ko'rishaman. Давай, Nima давай. qilib bo'lsa ham. Voy, san psixmisan? Mani bolam uxlayapti. Nima qilyapsan? Karimani chaqiring menga. Voy, Karima yo'q. Aldamasangizchi, hozir uydaman deb yozdi-yu. Qil, bo'rga qol. Ha, chiqmaguncha ketmayman men, mana shu turaman. Bilganingni qilchindingmi? Chaqiring, chaqiring menga. Hey! Karima, nima ahvol bu? Pastdagi kim u? Bilmayman, birinchi marta ko'rishim. E, mana shu yerda o'tiribdi. Hozir pastga tushganda hal qilgin o'zing, mana shu eshigimni tagidan yo'qot uni. Nima qilaman gaplashib? Yo'qolsin bo'tdan. Mana shu yerda o'tiribdi. Balki bo'ldi qilarsiz, a? Ha, birozgina romantika bo'lsin dedim-de, bolam. Dastur qo'l bo'lib ketdi. Boring gullaringizni seping undan ko'ra. Ha, bo'pti, bilganing. Ha, Karima, to'xtan, SMSimga javob yozmayapsan. Kecha uyingga bordim, chiqqaning yo'q. Jinniroqmisiz? Kimsiz o'zi? Va, men bitta sevdim, o'ldim, kuydim. Hayotda jinini yoqish ekanda. Ko'rsat. Mana oila quramiz, любовь, морковь, bola chaqa, полный yozishganmiz. Bu fake akkaunt-ku, yo'qol va shu manda. To'xta. Ha, to'xta. Iflos, ko'zimga ko'rinmagin san. Uzr, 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 uzr. Ha, qo'yib yuborlar, Nima uzr so'raysanlar, u mendan so'rash kerak. Shuncha payt aldab yurganiga. Bo'ldi qilay. 3 oydan beri bizlar bilan yoshib yuruding, o'rtoq. Зато Munis bilan ko'rishding, singlisini qo'lini ushlading. Lekin hali ishkalat bilan gulbachka zo'r ekan. To'xta. Xafa bo'lma, bu yoqqa. Ha, hazil-u. Shuncha vaqtim, pulim ketdi. Ye, o'sha profildan голосовой keldimi? Ulug' aka, jonim, mana sizni olib ketdim. Пошел на Aka.